Mana Asaka yog'och bozoridan sotilgan joyidan съёмка qilib qo'yapmiz. Mana jonlik 12lik Les Invest taxtasi qup-quruq, mana Tumalaqda ochilgan, mana. Ko'rasiz, mana. Sifatiga javob 100% сосна. Biz kanalimizga kelsanglar, layk bosgan bo'lsanglar, albatta narxini arzon qilib beramiz. Ko'pir akamiz ham mana Qortepali 815 Istiroylar qilib berdik. Nomerlarni tashlab 14 ga Tagida 3 3 yarim. Metrligi bor. Mana Tepasi bir pachka. Oblaga tapkanlar. Mana 3 metrlik. Zavod Les Invest bundan ham. Les Invest. Mana tagida turibdi. Ana. Kelaveradi. Asaka yog'och bozori, mana tagi ko'p. Kimga qiziq bo'lsa, mana tagi ko'p. Kelaverasizlar. Bizda tanlab olaverasiz. Emalar aka qo'yishkin. Alo, assalomu alaykum. Tanlab olaverasiz. Yoqqanini olasiz. Ha, Yoqmaganini rahmat qo'yaverasiz. aka. Taxta yoqdi desa, tushunadi aka. Kelaveradi. Yoqmaganini millatga berib yuboramiz. Peshava yomonlari bo'lsa, ajratib qo'yiladi. Kimga qiziq bo'lsa, kelaveradi. Ha, joylar aka. Lekin Kelaveradi. Layk bosishni unutmanglar, akalar. Давай.